Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, sizlar bilan men yana kanalning shansida sizlar bilan navbatdagi videodarsimizda ko'rishtirganimda mana bu yerda xursandman. Bugungi videodarsimizda biz C++ dasturlash tilini o'rganamiz. C++ dasturlash tili bu juda ham murakkab til emas. Bu JavaScript, Delphi tillariga o'xshab ingliz tilida yoziladi. Shu bilan oson. Xo'sh, biz bugun uni o'rganishdan oldin bizga kerak bo'ladigan platformalardan biri bu code blocks dasturi. Ushbuni biz ustanovka qilamiz. Ustanovka hozir men ustanovka jarayoni ketyapti menda. Va ustanovka bo'lishini kutamiz. Uyog'ini esa keyin davom ettiramiz. Mana dasturimiz ham o'rnatildi. Bu yerda bizdan so'rayapti code blocks installation do you want to run code blocks now? Ya'ni ochasizmi deyapti. Net qilamiz va next va finish va dasturimiz muvaffaqiyatli o'rnatildi. Mana bizning dasturimiz. Ushbu dastur C++ kodida dasturlar tuzish uchun mo'ljallangan va biz buni birinchi dasturimizni tuzamiz. Birinchi dasturimiz nomi Salom dunyo. Hamma dasturlarda bo'lgan kabi Pythonda, JavaScriptda va boshqalarda bo'lgan kabi biz ham Salom dunyo dasturini tuzamiz. Avvalo biz code blocks ustanovka bo'lgan dasturimizga kiramiz. Bu 20.03 versiyasi, 2021 versiyasi bu. Eng oxirgi. Xo'sh, bu yerda aytayapti. Faqat bitta GNU GCC compilerga mo'ljallangan, ya'ni boshqa tillarga mo'ljallanmagan, faqat bitta C++ ga mo'ljallangan dastur bu. GNU ni tanlaymiz va OK. Xo'sh. Bu yerda so'rayapti code blocks current not the default bundan uchinchisiga tanlaymiz va OK va birinchi dasturimizni tuzamiz. Bu cancel application bo'ladi. Xo'sh, credit a new project deymiz va bizga quyidagi oilalardan cancel application ni tanlaymiz va go va bu yerdan next ni tanlaymiz. Bu yerdan C++ next va bu yerga projektni nomini va bu yerga projektni qayerga saqlashimizni so'rayapti. Biz этот компьютер рабочий стол deb saqlab qo'ya qolamiz. Bu yerdan bitta папка ochib qo'yamiz. Xo'sh, создать папку C++ deb nomlaymiz va выбор папку. Va project name-ni project deb nomlaymiz. Hozir kechirasizlar. Project deb nomlaymiz va next tugmachasini bosamiz va bu yerda mana avtomatik ravishda GNU GCC compilerda turibdi. Biz agar sizlarda not found turgan bo'lsa, buni bosib turib, eng tepasida mana GNU ga qo'yib qo'yasizlar. Ba'zi kompyuterlarda mana bunday turgan bo'ladi. Buni bosamiz va finish bosamiz va bizga tayyor dasturni ochib beradi. Mana bizda project oynasi bor, bu yerda sources oynasidan plusni bitta bosganimizda mana main cpp bu C++ dasturi cpp kengaytmada bo'ladi, ya'ni C++, ya'ni pp c va pp bosh harflardan olingan va buni ikki marta bosamiz va bizni mana dasturimiz bu yerda aytyapti include ios stream using namespace std, bular avtomatik tarzda yoziladi bu, ya'ni console applicationda va bu yerda int main, ya'ni butun son main, bu yerda hamma narsa butun sonda deyapti mana main va bu yerda code cout, ya'ni C++ da boshida cout, ya'ni chiqarish, chiqish degan ma'no bildiradi out va mana bu ikkita
kichik belgisi, katta kichik belgisidan kichik belgisini yozamiz va bu yerga ikkitali qo'shtirnoq nuqta, ya'ni satrni yozyapmiz. Bu yerda hello world deyapti va satrni ikkitali qo'shtirnoqli deb yopyapmiz va yana o'sha turib bu enter degani satrdagi, ya'ni konsoldagi kursorni satrdan pastga olib tushib qo'yadi. Agar bu bo'lmasa, satrni, ya'ni satrni yonida turaveradi. Biz hozir buni build and run deb bosganimizda bizni dasturimiz hozir ishlaydi. Va mana hello world deyapti va pastga olib tushib qo'ydi. Va bu yerga biz o'zgartirib o'zimizga o'zbek tilida yozib qo'ysak ham bo'laveradi. Salom dunyo. Va mana salom dunyo deb yozdi. Va darslarimiz shulardan iborat edi. Hammaga rahmat, sog' va salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Bizni videomizni o'tkazib yubormanglar. Va keyingi videolarda biz C++ darslarini davom ettiramiz. Hammaga xayr, sog' va salomat bo'linglar.